Assalomu alaykum, informatsion dasturga boshlovchi bo'lmoqchi edim. Siz ham shunaqa talaffuz qilasizmi? Agar boshlovchi bo'lishni istasangiz, unda faoliyatingizdagi dastlabki va eng muhim qadamlardan biri haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu studiyada to'g'ri salomlashish va o'zini tanishtirish. Demak, Assalomu alaykum. Efirda Hudud informatsion dasturi va studiyada men Dildor Abduxalilova. Bu yerda siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan 3 so'z bor. Demak, bu birinchisi bu butun salomlashish, ya'ni Assalomu alaykum. Ikkinchisi esa studiya so'zi. Bu hech qanday studiya emas. Bu studiya. Va uchinchi so'z eng ko'p boshlovchilarimiz xato qiladigan so'z bu informatsion so'zi. Bu informatsion emas, informatsion. Meni kuzatayotgan hurmatli hamkasblarim va bo'lajak boshlovchilar, agar siz ham yuqoridagi so'zlarni noto'g'ri talaffuz qilsangiz, tomoshabinlar oldiga chiqmaganingiz ma'qul. Chunki boshlovchining tashqi ko'rinishidan ko'ra uning talaffuzi muhimroq hisoblanadi. Jurnalistika va boshlovchilikka oid yanada ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lish uchun esa sahifamga obuna bo'ling. Men o'rganganlarimni siz bilan bo'lishda davom etaman.